بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بغن هجري 1438 yilning 22 ikkinchi sha'bon kunidagi juma mavizamizning mavzusi xalq mulkiga ehtiyot bo'laylik borasida bo'ladi inshaalloh karim 22 ikkinchi shabon deganda birinchi tasavvuringizga hissingizga nima keladi mana 22 ikkinchi shabon dedim men nimani o'yladingiz ramazon affarin har bir musulmon odam masalan shunday o'ylaydi birdan hayoliga ramazon keladi shavbon ham ulug' oy uni ibodatlarini qilib shavbonning ulug'ligi ikkinchi yarmida ramazonga yaqinligi bilan shabon oyining ulug'ligi ikkinchi yarmida ramazonni esga solishligi bilan ekan shavbon oyini xususiyati shunday ekan ramazonni musulmonni esiga soladi alloh va taolo hammamizni bu ulug' oyga yetkazsin bu oydan to'liq isti'foda olish baxtiga musharraf aylasin sanoqli kunlar qoldi ramazoni karimga bu yil ham inshaalloh karim judayam bir katta ishtiyoq tayyorgarliklar bilan turibmiz hammamiz ramazondan to'liq foydalanib qolish uchun parvardigor o'zi muvaffaqiyat bersin